barchaga assalomu alaykum Men azbek temirov bugun sizlar bilan o'tgan videoyimizni davomi hisoblangan amnion va kindik patalogiyalari haqida gaplashib o'tamiz Ha, demak bugungi videoyimiz rejasi quyidagilardan iborat birinchi bo'lib biz amni membranani yirtilishi haqida gaplashib o'tamiz ya'ni o'sha amnion devori umuman xorionni qavatini yirtilishi bilan bog'liq bo'ladigan bir qancha o'zgarishlarni ko'rib o'tamiz undan keyin amniotik band sindromini ko'rib o'tamiz va oxiri bugungi videomizni potter kasalligi haqida gaplashib yakunlaymiz demak biz boshladik birinchi bo'lib amnixorionik memorani yirtilishi haqida gaplashib o'tamiz dastlab bu haqida gaplashishimizdan oldin erta tug'ilish ya'ni erta farzand dunyoga kelishi o'zi nimaligi haqida gaplashib o'tsak bu homiladorlikning o'ttiz yettinchi haftasidan oldin sodir bo'ladigan tug'ruq demak shu yerda hie point bor bilib olishimiz kerak o'ttiz yetti o'ttiz to'qqiz hafta oralig'ida tug'ilish bu norma hisoblanar ekan 'qiz hafta endi agar bu tug'ruq o'ttiz yetti haftadan oldin vuchga kelsa bu erta tug'ilish hisoblanar ekan har yuz chaqaloqdan sakkiztasi muddatidan oldin tug'iladi ko'pincha bu tug'ilish amnixronik membranani yirtilishi bilan sodir bo'lar ekan shu yirtilgandan keyin iloji boricha erta tug'ruq holati vuchga keladi endi e'tiborimizni mana bu rasmga qaratsak bu holatda mana ko'rib turibsizlar membrana bu ko'rib turibsizlar bu paypaslagan qo'lda paypaslagan holati ya'ni onani vagina qini va qinidagi bachadonni bo'yni bachadonni bo'ynida mana homilador homila bolani kallasi shu yerga yetib kelgan va mana buni ko'rib turibsizlar bu amnion suyuqligi bilan to'lgan amni membrana yoki okay, amniotik membrana hisoblanadi parda buni ichi suyuqlik bilan to'lgan buni qo'lda paypaslab ushlab ko'rsa paypasla bo'ladi endi mana before membrana swip ya'ni hali membrana butun holatida mana bunday holatda bo'ladi ushlab ko'rinsa membrana suyuqligi yumshoq bilinadi endi membrana yirtilib ketgandan keyin holatini mana bunday ko'rishimiz mumkin ko'rib turibsizlar ichidagi amnion suyuqligi yirtilgandan keyin tashqariga chiqib ketgan va amnio mana bu parda bolani mana bosh qismiga juda judayam yaqin deyarli tanasini o'rab oladi yopishib qoladi xuddiki ustidagi parda ichidagi suv chiqib ketgandan keyin bola yopishib qoladi ustiga bu potter kasalligiga sabab bo'ladi uni keyingi slaydlarda ko'rib chiqamiz ya'ni xuddi shu holat mana bu amnio pardani yirtilish holati erta tug'ilishga sabab bo'larkan Aa, bu holat juda judayam ko'p uchraydi mana ko'rib turibsizlr yuzta chaqiloqda har sakkiztasida uchraydi buni boshqacha qilib xalq tilida o'sha a suyuqligi qochib ketibdi homila suvi ketib qolibdi degan ma'noda aytiladi ya'ni bu jarayon erta tug'ruqqa sabab bo'ladi va ko'p bolalarda o'ligdramnioz holatlari kuzatiladi o'ligdramnioz bo'lganligi uchun bolani tezda tug'dirib olish kerak keyining slaydimizda biz amniotik band sindromi haqida gaplashib o'tamiz yoki bu sindromni boshqacha qilib o'zbekchasiga aytganimizda siqilgan tasma sindromi deb atasak ham bo'ladi nimaga aynan siqilgan tasma hozir ko'rib o'tamiz e, bu yerda man, e, mana amniotik qopning tolali tasmasi endi mana bu holatda bachadonni ichida mana shu amniom bo'shlig'i amniotik qop deb tasavvur qilsak homlani o'z ichiga olgan bachadonni ichki shilliq qavati bor mana ko'rib turibsizlar mana bu bachadon bachadoni ichki shilliq qavatida mana tasmaga o'xshagan har xil mana sochga o'xshagan tolalar chiqib turibdi bu tolalar mana ko'rib turibsizlar rivojlanayotgan embrionni qo'liga oyog'iga yoki hatto mana bu bosh hatto kindigiga ham o'ralib ketishi mumkin ya'ni bu silliq muskullardan tashkil topgan amnion devoridagi tolalar bu rivojlanayotgan homila atrofida chigallashganda sodir bo'ladi kamdan kam hollarda tolalar homilaning boshiga va kindik atrofiga o'raladi bu judayam hayyil boshiga va kindigiga kamroq o'ranadi ko'proq oyoq va qo'llarga o'raladi esda saqlab qolishimiz kerak bu har doim ham bo'lmaydi lekin shu bachadonni ichki devori shilliq devorida mana shunday tolali tolali tasmalar rivojlanib qolishi mumkin ekan bu tasmalar keyinchalik mana bolani qo'lini oyog'ini o'rab olish hisobiga mana bunday holatga juda kelib qoladi ko'rib turibsizlar xuddi yangi tug'ilgan chaqaloqda ham xuddi qo'llarida mana shunday burmalar bo'ladi lekin u normal holatdagisi endi mana bu holatdagisi o'sha o'ralgandagi amniotik bent sindromida vujudga keladi Uh, amniotikben sindromida qanday vaziyatlar kelib chiqadi birinchi bo'lib oyoq va qo'llarning amputatsiyasi amputatsiya bu o'zi oyoq qo'lni kesib tashlagandagi holat bu xuddi shu tasmalar o'ralib o'ralish natijasida mana bu homilani qo'li deb tasavvur qilsak endi mana bu joyga tasma o'raldi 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 ichkaridagi qon oqimi ham to'xtadi bu yerga kislorodli qon kelmaydi yoki venos qon bundan chiqib ketmaydi o'z o'zidan mana shu joyda dimlanish yuzaga keladi venos qon dimlanib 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 shishib endi keyin kattalashadi mana shunday holatda bo'ladi shishadi keyinchalik bular rivojlanishdan qoladi umuman yo'q bo'lib ketadi buni amputatsiyaga o'xshagan xuddi kesib tashlalganday holatda bo'ladi bola tug'ilganda shunday holatda tug'iladi yoki boshqacha qilib aytganda mana shu tasmalar bolani qo'l oyog'i rivojlanishini kesib qo'yadi yoki uzib tashlaydi keyingi kelib chiqadigan simptomlar yig'indisi bu kranoasaanmalya ya'ni bosh va yuzdagi har xil e, suyaklarni rivojlanishi yuz muskullari rivojlanishi umuman bosh mana bu skletni rivojlanishi buzilishi bilan kechadi eydingi slaydimizda biz potter kasalligi haqida gaplashib o'tamiz potter kasalligi bu oligidraniz tufayli ya'ni o'sha amnios juda judayam kamligi tufayli bachadondagi bosimdan kelib chiqadigan odatiy jismoniy ko'rinishini tafsillaydi biz yuqorida gaplashib o'tdik o'sha amnion soyu'qligi chiqib ketib qoldi amnion yo'qligi yoki judayam kam natijada mana rivojlanayotgan homilani ustida amnion pardasi mana shunday qoplab oladi va xuddi bachadonni bosimi singari endi xomlarni ezib siqib qo'yadi va rivojlanishda bir qancha buzuqliklarga sabab bo'ladi bu qachon kelib chiqadi bu kasallik chaqaloq polisistik buyrak kasalligida ya'ni polisistik buyrak kasalligini ham gaplashib o'tamiz embriologiya davomida o'sha mana shu rivojlanayotgan buyraklarimizda har xil sistalar paydo bo'lib qoladi va buyrak normal faoliyatini bajara olmaydi bu degani homla siydik ishlab chiqarmaydi degani siydik ishlab chiqarmasa tashqi tarafga o'z o'zidan amnion suyuqligi judayam kam bo'ladi va buyrak gipoplaziyasida buyrak gipoplaziyasi buyraklarnin yaxshi rivojlanmaslik holati va obstruktiv uropatiyalar bu haqida ham gaplashib o'tdik obstruktiv uropatiyalarga mana bunday holatlar kirishi mumkin misol uchun mana bu prostata bezini kattalashib mana bu siydiy yo'lini to'sib qo'yishi yoki mana bu buyrak toshchalari endi buyrak toshchalari bular katta yoshli insonlarda bo'ladi homilada bo'lmaydi bular misollar yoki mana uretral striktur ya'ni o'sha uretrani tashqi siydiy yo'lini qisilib qolish holatlari yoki yuqoridagi undan oldingi videolarda gaplashganmiz o'sha posterior uretral volf ya'ni uretradagi mana bu quvuq desak mana uretr desak mana shu joyda to'siq paydo bo'lib qolib quvuqda siydik yig'ilaveradi lekin tashqi muhitga chiqmaydi xuddi shunday holatlarda ham botter kasalligiga sabab bo'lishi mumkin ekan endi mana bunday holatlarda ham biz aytgan gapni gapiryapti bilateral renal geneis ya'ni buyraklar -e yaxshi rivojlanmasligi yoki bilateral e, multisistik displastik kidney ya'ni ko'pgina polisistik buyrak kineylari keyinchalik mana fetal ya'ni rivojlanayotgan fetusni siydigini ekstressiyasini kamaytirib vuboradi bu olgidrazga sabab bo'ladi keyinchalik fetal kompression ya'ni mana ba parda fetusni siqib qisib qo'yadi natijada qanday e, potter sindromi yoki potter kasalligia uchragan bolada qanday o'zgarishlar yujuaga keladi birinchisi low set years bu haqida gaplashib o'tganmiz low set yers degani mana bu ko'zni chizig'i bilan o'tkazilganda quloq bitta joyda to'g'ri tuzishi kerak lekin bu quloq ko'zdan nisbatan pastroqda bo'ladi b ya'ni mana bu burun shaklini boshqacha bo'lishi fold bu down sindromda gaplashib o'tganmiz va ko'zlarni mana bunday yon tarafga qaragan holatlari ham ko'rinadi buni to do deyiladi ya'ni ko'z mana bunday tekis joylashmaydida sal mana bu tomonga mana tomongaqoirroq joylashgan bo'ladi va pulmonar gipoplaziya de, nimaga o'pka yaxshi rivojlanmaydi bunga sabab endi amnuons yo'qligi juda yam kam ham bola siydigi bilan amnios yo'qligini tashqariga chiqarmayapti o'z o'zidan e, yutish ham buziladi amnuyons yo'qligini yaxshi yutmagandan keyin bolani o'pkasi yaxshi rivojlanmaydi va limp Budi, yana, bu degani oyoq qo'llarni deformatsiyalari bu qayerdan kelib chiqadi bu mana shu membrana bolani siqishi natijasida oyoq qo'lini yaxshi rivojlanmasligiga sabab bo'ladi demak shular potter sindromi haqida gaplar edi bugungi videoyimiz shulardan iborat edi barchaga xayr salomat bo'linglar